Nima bo'ldi? Tosh bor ekanmi? Siz homiladorsiz. Ha? Bolamiz yaxshi o'sayotgan ekan. Yo'q. Oyimikiyam. Nima oyimikiyam? Men tutgan gol natija berdi. Oldiraman. Agar siz aytmaganingizda oyingiz boshqacha yo'l tutgan bo'lardi. Chiroyli ko'ylakda, chiroyli libosda, 15 ta kam 18 yoshli bir qiz turgan ekan. Kim ekan? Xotinim. Voy, uyalmay. Oy zirkir otdi. Qachongacha berkitib yuraman? Biron bir shashligami, oshgami, taksi ko'z bo'lmaysanmi? Ana nasiyim kelyapti. Menga go'sht kerak emas, menga qo'yni hidi kerak. Bolalarimizga qo'y hidi kelmasa bo'ldi ish qilib. Kelin. Asl qo'y. Bundan buyog'iga meni shepim deb chaqirasiz. Qo'ling tekizganim yo'q. Yo'q. Tekizim. Urganim yo'q. Onangni oshqozon kasal bo'lib qopti. O'shani ko'rsatgani olib keluvdik. Dada bu tug'ruxona-ku? Men qaray, menda ikkita narsa bor. Meni chochim ham bor. Pulim ham bor. Keling, quda, kuyov. Hech kim bilmasligi kerak. Hmm?